bugungi mehmonimiz marketing sohasida gruziya rossiya ozarbayjon hamda o'zbekistonda o'n yetti yillik amaliy tajribaga ega liverpul universiteti magistri hamda buyuk britaniya qirollik marketing institutining a'zosi o'zbekiston bozoridagi xalqaro kreativ FCB art group agentligining boshqaruvchi hamkori tadbirkor kreativ direktor marketolog shohruh nizamuddinov bugun yana bir marta sun'iy intellekt qanaqa qattim jadal rivojlanayotganini o'zimga tanib oldim o'zimga hmm -hmm. isbotlab berdim ai group degan telegramda gruppamiz bor hmm -hmm. mm -hmm. mana shu yerda binomizda ai laboratoriyamiz bor o'zi hmm -hmm. и ai bo'yicha mutaxassis bor hikmat aka hmm -hmm. ular o'zlarini shu sun'iy intellekt asosida qurilgan botlarni gruppaga qo'shib qo'ydilarda hmm -hmm. kim xohlasa unga savol beradi u javob beradi chat gptga o'xshab u uh, uh, mana chat gpt sizga qanaqadir rasmiy ko'rinishda javob beradiku har doim forмальный javob beradiku <laughs> bunisichi yana nafaqat rasmiy ko'rinishda i nimalar uh, deyapsan san mani kim deb o'ylayapsan man buni qila qilolaman deb odamga o'xshab gaplashib ketyapti chat ga ko'ra insoniyroq qanaqadir insoniyligi ko'proqda и har hafta har oy sun'iy intellektni mana shunaqa qadamma qadam katta katta kod, rivojlanishlarini ko'rib kelyapmiz o'shanga hayron bo'lmayman agarda ikki uch yildan keyin hozir tasavvur qila olmayotgan narsalarimizni qilib tashlasak lekin bu juda ham опasniy narsa bu haqida o'sha sun'iy intellektni rivojlantirayotgan tepasida turgan odamlar ham aytyapti sun'iy intellektga odamga oid narsalarni berib bo'lmaydi mana hozir siz aytyapsizku hazillashib gapiryapti xuddi <coughs> odamga o'xshab mana shunga o'xshagan черты xarakteri bor yoki ton mana shu narsani sun'iy intellektga berishni biza запрет qilib qo'yishimiz kerak deyapti nimaga chunki bu sun'iy intellekt sekin sekin aqlli bo'lib siz odamdan uni ajrata olmay qoladigan bo'lsangiz bir birpasda sizni aldab qo'yishi mumkin osonlikcha chunki biz unga oddiy marionetka bo'lib qolamiz va esingizda bo'lsa o'sha um, skyline yoki terminatorda ko'rilgan urushlar skynet skynet Uh, skynet skyline nima edi skyline u uh, anaqa avtomobil uh, mitsubichi missubishi uh, so. <laughs> skayline to'ppa to'g'ri bittasi uh, bugun rasmini yuborbdi o'sha turibdi uh hozir -huh. uh, skynet to'g'ri uh, skynet o'sha uh, terminator kinosida bizaga jang urushlarni ko'rsatishganku aslida unaqa urushlar ham bo'lmas ekan uh -huh. agar uh, ai rivojlanib ketaversa ai uchun odamni aldab qo'yish xuddi bizar bundoq kuchvchani aldab qo'yaolmaymiz bueno, kuchu bilan ushib o'tirmaymizu bizar misol jang qilmaymiziz bu narsani ovqatini qo'yib suvini qo'yib aldab mundoq yurgizi yuboramizda o'zimizga kerak bo'lgan narsani ko'pdan otamiz olib kelib beradida искусственный intelleкt uchun ham bizar o'shanaqa bo'lib qolamiz darknetda hozir shu chat gpt asosida qurilgan sun'iy intellektlarni там sun'iy intellektlarga dostup berishyaptida sotib so olish mumkin ular masalan kapcha o'shanaqa narsalarni bemalol aldab suldab o'tib ketadigan uh, xohlagan joyingizga kirib beradigan sun'iy intellekt uh, turlari uh hozir -huh. ya'ni unaqalar uje uh bor -huh. hozirgi paytda tizimlarni aldayapti lekin xohlasangiz keyinchalik mana har xil xakerlar o'zini foydasi uchun ularni перенасtroйка qilgandan keyin ular bemalol masalan odamlardan aldab pulni ham chiqarib chiqariberadi ko'rgan bo'lsangiz korzinka uchun ai e butunlay yasagan bitta reklama bor video reklama mm -hmm. yangi yil uchun qilishgan edi mm -hmm. o'sha hikmat şey, aka yasagan korzinka mm -hmm. bilan birgalikda qo'yishgan juda judayam chiroyli reklama mm -hmm. chiqqan juda judayam oila atmosferasini bergan mm -hmm. yangi yil atmosferasini butunlay bergan korzinka xullas korzinka butunlay mamnun qolgan qo'yib yuborishgan birgalikda совместный post qilib u ham zo'r chiqqan shu paytda man o'ylanib qoldim Uh, video productionlar o'zi okay marketing ham masalan yaqinda shunaqa uh, darajagacha ea borishi mumkinki har bir kompaniya o'zi uchunketin market, marketolog eai uh, o'rnatib olib umuman masalan marketing agentstvalarga murojaat qilmay qo'yishi ham mumkin shunaqa xavfni sizlar sezasizlarmi o'zbekistonda endi kirib keladi baribir bizaga ham o'n yilda kirib keladiku baribir bizda hozir uh, afsuski o'zbekistonda to'qson sakkizinchi uh, yildan ha bitta joyga borsan shu bitta narsani gapiraman lekin lekin bu tarix to'qson sakkizinchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilgacha judayam katta vakuum bo'lib qolgan davlatimizda mm. va bu vakuum uh, ko'pgina sohalarga ta'sir qilgan lekin marketingga aynan marketingga juda ham qattiq ta'siri bo'lgan chunki uh, bizni davlatda ochiq uh, bozor bo'lmagan raqobat bo'lmagan monopoliya bo'lgan keyin xalqaro korxonalar chiqib ketgan chunki man esimda to'qson sakkizinchi yilgacha o'zbekistonni среднi aziyatskiy тигр mana shunaqa paytda bo'lgan misol uchun shimkentdan toshkentga kelib non olib ketishardi qozog'istonliklar yoki rossiyada o'sha gm o'sha paytda o'z m deu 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 там семерка import avtomobil misol uchun nol olti turibdi o'sha narxga nexia turibdi небо и земля nexia o'zbekiston chiqyapti ishqilib o'zbekiston mummanaq rivojlanib ketayotgan bo'lganda iqtisodiyot nuqtai nazaridan to'qson sakkiz to'qson sakkizgacha a to'qson sakkizgacha tars etib yopilgan keyin iqtisodiyot shunda muzlaganda i keyin stagnatsiya emas regressiya bo'lishni boshlagan bizni misol uchun proktran gamb цenтральный ofisi bu yerda edi marski bu yerda edi bu yerda edi ular hammasi chемодаnini yig'ib chiqib ketishgan ishonasizmi to'qson sakkizinchi yilgacha bu yerda sachi sachi yangen rubiam keyin okay, publiist degan agentstvalar bo'lardi ular misol uchun hozir ham yo'qda hammasi chiqib ketgan makken bor edi ular qolgan makkenlar keyin uh, ddp ham bor edi bir paytlar ular ham chiqib ketgan hammasi nima uchun chunki marketingga uh, mdh davlatlarida xalqaro korxonalar tushunchasini olib kirgan chunki ular bu narsani bizar uchun bu dikoyinka bo'lgandi biz bizni sovet davrida umuman marketing degan narsa bo'lmagan va bozor ochilgandan keyin hamma davlatlar mustaqil bo'lgandan keyin avvalambor albatta rossiyaga o'sha korxonalar kirib kelgan rossiyadan keyin eng katta davlatlar ukraina keyin o'zbekiston chunki xalqimiz ko'p bo'lgan xalqaro korxonalar uchun первый birinchi pokazatel bu aholi qanaqa deydi aholi zichligi qanaqa chunki ularga og'izlar kerak o'sha sotadigan narsalarini kimlar sotsa bo'ladi o'sha to'rt millionli davlatga kirgandan ko'ra o'sha paytda yigirma millionlik davlatga kirish это выгодно va bular korxonalar chiqib ketadi bizda rivojlanish bo'lmaydi super ekspertlar o'zbekistonlik super ekspertlar rossiyada qozog'istonda va boshqa davlatlarda top menejerlargcha ko'tarilib ketishgan keyin chunki школа yaxshi bo'lgan и bilasiz bizarni xalqimizni judayam anaqa avvalambor farosatli va o'qishga chang'iv bor va yaxshi kadrlar yetishtirib bergan o'zbekiston и полный bu kadrlar bilan rossiyada keyin qozog'istonda ishlab kelishgan lekin bu yerda to'qson sakkizinchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilgacha deyarli stagnatsiya bo'lgan за исключением bitta ikkita uchta korxona bo'lgan haqiqiy marketing boryr bo'lgan lekin ular juda kam bo'lgan bo'lganoronaola kola cola ham dabdalasi chiqib ketgan mm. uh, haqiqatdan marketing bor korxonalar o'sha paytda bu british american tobacco nestley i bizniki kalsburg ham cчудо bo'lib qolganda ikki ming yettinchi yil oltinchi yil oltinchi oltini oxirida случайно bo'lgan narsada bu haqiqatdan nimaga ular konvertatsiya yo'q davlatga kirgan o'sha paytda hali ham tushunmayman ha aytgancha esimdan chiqib ketdi konvertatsiya bo'lmagan konvert bo'lmagan esimizdan chiqib ketgan narsa и o'sha korxonalarda marketing bo'lgan o'sha korxonalarda bilim berishgan o'qitishgan odamlarni lekin ularni soni kam bo'lgan misol uchun man kabro'n yil ishlaganman o'zbekistonda ozarbayjonda gruziyada rossiyada va o'zbekistondagi korxonamizda o'sha paytda marketing atdelida ha sarbaz brendini otasi bo'laman man o'zi boshidan yaratib shuni yurg'izib shunda karyera qilganman introga <laughs> <laughs> kiritib <laughs> uoramiz sarbas <Yeah>. brendning otasi deb <laughs> <The> boshlaymiz <bushling's. laughs> yeah. shunaqa uh, albatta mani rahbarim bo'lgan bu ekspat bor edi u paytda anders degan odam boshqa kollegalarim ham bo'lgan lekin brend menejerim man bo'lganman shu brend shundan karyeram boshlangan o'shapaytda marketingda va misol um, uchun korxona uch yuz ellikta odam ishlagan bo'lsa zavodda va aborotlari o'sha paytda yigirma million dollar deylik marketingda to'rtta odam har doimgidek ko'pemas demoqchimanda marketing department kichkina bo'lgan uchta to'rtta odam bilim olgan ko'tarilgan и o'sha eksper bo'lgan misol uchun savdo bo'limida bir saksontacha odam ishlaydida saksonta odam bilim oladi rivojlanadi и hozirgacha o'sha odamlar o'zbekistondagi ko'pgina kompaniyalarda top menejer pozitsiyalarda chunki mm -hmm. juda ham yaxshi шhkola olishgan marketing demak uchta odam buerda uchta odam nestleda to'rtta odam british amerikada tabakoda bo'lsa o'zbekistonda o'sha vaqtda значит yigirmata o'n beshta odam bo'lgan maksimum и e o'zi bunaqa kompaniyalar ko'p bo'lganda edi agar bizda hozir уже boshqacha bo'lardi situatsiya chunki bu ko'tarilgan odamlar keyin ketib yuborganam o'zbekistonni tark etib yuborgan ko'p qaytib kelmagan biza qaytib keldik man o'ylashim bo'yicha masalan sohada bo'lmagan odamlar balki holat qanaqaligini tushunmayotgan bo'lishi mumkin marketing bo'yicha o'zi marketing bo'yicha holat qanaqa o'zbekistondaligini tushuntirib bersak hozir birinchidan marketing nimaligini tushuntirib bersak так man endi anaqa tili bilan gapirmayman kitob tili bilan hozirgi kunda misol uchun uh, bu личный brend bo'ladimi hozir личный brend hamma tushunsa kerak nimaligini yoki biror bir mahsulot bo'ladimi yoki xizmat bo'ladimi uh, bu yerda buni uh, mijoz bor maqsadli auditoriyasi shu shu bilan shuni bog'lab beradigan narsa bu marketing hozirgi kunda uh, bog'lash deganda endi ko'plar albatta reklama kommunikatsiya deb tushunadi bu xato chunki marketingga bitta omili bu reklama boshqa omillari ko'p va marketing hozirgi kunda bu центральная функция организацsии va buni dunyoda ham ko'rsa bo'ladi dunyoda o'zgarish bo'lgan misol uchun oldin korxonani rahbari man to'g'risini aytyapman ikki ming o'ninchi yilgacha korxonani rahbari albatta yoki moliyadan yoki savdodan chiqqan odam bo'lardi hozir judayam ko'p korxona rahbarlari marketing backgroundli odamlar marketologlar o'sdi korxona rahbari va bozor o'zgardi hozir hamma shu customer kastomert shu потребитель bilan mijozni qoniqtirishga qaratilgan faoliyati manman degan korxonani mana shunga qaratiladi Oled. va hozir qaytaman u gapimga nima uchun marketing bu faqatgina reklama yoki kommunikatsiya emas chunki marketing har bitta biznes protsesni ichida e, ishtirok etishi kerak mm -hmm. birinchisi o'zbekistonda juda yam muhim protses bu narxni belgilash mm -hmm. bizda ko'pincha nima bo'ladi korxonani rahbari keladi mundoq qiladi mana bunchadan sotaman deydi <laughs> uh -huh. yoki ko'radi man mana buni ellik so'mdan chiqarib chiqaryapman manga tushyapti ustiga yigirma so'm o'ttiz so'm qo'ysam noрмaльны ko'tarar bor ko'taradimi ko'taradi ketdik даваy chiqarib qo'yadi narx qo'yadi keyin kelishyapti marketing marketolog yonia bizga juda yam ko'p bo'ladi bunaqa misolda korxona zavod qurib qo'yishgan chiqarib yotishibdi mahsulotini sotilmayapti и kelishyapti yonimizga bir narsa qilib beringlar yurgizib beringlar kech chunki bitta gap bor у вас никогда не будет второй возможности создать первой впечатление va marketing uh, mahsulot chiqish biznes g'oya paydo bo'layotganda marketingni o'ylash kerakda uh -huh. misol uchun man shu biznesni chiqarmoqchiman kim mani oladi birinchi savol mani mijozim kim o'zi nima uchun bu mijozga hayotida bu mahsulot kerak yoki xizmat tuppa tuzuk yashab yurishibdiku sizni mahsulotingiz siz hamda misol uchun nima uchun siz paydo bo'lyapsizki bu hayotda biznesingiz bilan va bu mijoz sizga endi o'zini pulini bu yerdan bu yoqqa qo'yib berishi kerak siz uchun своим долларом голосовать deydiku o'zini puli bilan голосовать qilish nima uchun u albatta o'zingizni o'sha tufliga ham qo'yib ko'rishingiz kerak man olarmidim yo'qmieb logikada misol uchun demak narx belgilash strategiyasi keyin mahsulotni ko'rinishi nima bo'lishi albatta juda ko'p tadqiqot o'tkaziladi aslida shu mahsulot mijozimizga to'g'ri keladimi qoniqtiryaptimi yoki undan ham дальше ketadigan bo'lsak превосходит qilyaptimi ожидания kutilmagan narsa beryaptimi ularga shu narsani agar inobatga olinsa demak mahsulot narx keyin qanaqa bu mahsulotni sotamiz joy qaysi joylarda sotamiz qanaqa buni yoki restoran bo'lsa qayerda ochaman yoki retail hali korziadz qayerda bo'lishi kerak bularni albatta ular tushunadi yaxshi hamma narsa inobatga olingandan keyin oxirgi omil albatta odamlar ham bor kim sotadi buni bizni komandada kim bo'ladi mani komandamda to'g'ri odamlar ishlayaptimi yo'qmi chunki zo'r bitta spetsialist olsangiz ham agar uni misol uchun sizni odamingiz bo'lmasa hozirgi zamon shunaqaki strategiya korxonani strategiyasi yarim yildan o'zgarib ketishi mumkin chunki bozor shunaqa bo'lib qolgan o'sha zo'r olgan spetsist e uzr manga bunaqa demavdinglarku yarim yil oldin mana bu narsaga oluvdinglar manga ishga endi полностью o'zgarib ketdinglar mm -hmm. manga to'g'ri kelmaydi deb chiqib ketadi misol uchun mm -hmm. mm -hmm. demak odamni olayotganda ham o'zizga to'g'ri misol uchun siz bilan o'sha tarafga qarayotgan odam bo'lishingiz kerakda manmana bunaqa desam va oxiri keyin o'sha kommunikatsiya omil ha mana bunaqa desam to'g'ri bo'ladimi masalan tasavvur qilaylik odamlarni miyasiga kirib olish uchun o'sha kirishni shakli to'rtburchak deylik va sizni mahsulotingiz hozirgi paytda там uchburchak yoki oktagon shaklda va odamlarni miyasiga kirib ketish uchun ham to'rtburchak bo'lib qolishi kerakku marketing o'sha mahsulotingizni to'rtburchak qilib beradigan narsa kirib ketishi uchun juda yam yaxshi teoriya teoriya в теории yaxshi anaqa звучит теории отлично deydiku lekin afsuski odamlarni miyasi to'rtburchak emasda u постоянно o'zgaradigan konstrukt shuning uchun marketing bu не точная наука deyman bir xillar даже ps nauka deydi buni chunki uni o'zini qanaqadir qoidalari bor lekin bu qoidalar ishlamaydi mana aytgancha o'zgaradi deyapsizku odamlarni masalan besh yil oldin nima bilan ko'ndirish mumkin edi masalan mahsulotni sotib olish uchun hozir nima qilish kerak albatta eng katta trendlardan biri bu trend emas bu realnist hozirgi kunda bu odamlarni e'tibori yo'qolib ketgani hozirgi kunda odamni e'tiborini bir narsaga jalb qilish juda ham qiyin bu sotsial tarmoqlarni rivojlanishiga albatta bog'liq tik tokdan yoki boshqa instagram ijtimoiy tarmoqlar keyin internetimizni xudo shukr sifatini o'sishi bilasiz buni ham unutib qo'ydik biza ikki ming o'n oltinchi yil youtubeni ko'rish muammo edi xafa edi hamma yo'q yo internet yo'q edi shuning uchun ijtimoiy tarmoqlar ham rivojlanmayotgundi albatta internet hozir plus minus yaxshi bizni skorostmiz и narxi ham tushgan va odamlarda al vaqt bor и eng katta shu consumer behavior deydi поведения потребительский o'zgarish shu e'tibori yo'qolib ketgan mm hozirgi -hmm. kunda sdgv deydi ani sindrom дефицита uh, внимания o'sha mm -hmm. uh, kuchayib ketyapti odamlar konsentratsiya qil olmayapti bitta narsada uh, oldin misol uchun даже besh yil oldin bunchalik kuchli emas edi bu narsa va odamlarni qandaydir oddiyroq сообщения bilan uh, e'tiborni jalb qilsa bo'lardi hozir yo'q hozir o'sha payt besh sekund hozir даже bilmayman nechi sekunddan у odamni vnimанияsi ketib qolyapti mm -hmm. reklamalarimizda masalan everage prosmotrlar everage ko'rishlar agarda original kontent emas ya'ni odamlar uchun faqat shu odamlarga qiziq bo'lgan kontent qilmasdan reklama kontent qilsam aynan zakaz tushgan mm -hmm. bo'lsa everage ko'rishlari e ya'ni o'rtacha ko'rishlari там zo'r bu qirq sekund qirq sekund o'ttiz sekund bo'lsa zo'r bir minut bo'lsa вообще идеально ну no, это вообще а, а так o'n sekund o'rtacha bitta har doim man beradigan maslahatim marketologlarga nimadan boshlash kerak представьте что всем насрать на ваш продукт <звучит> mana shundan boshlash kerak chunki marketolog yoki biznesmenlar o'zini mahsulotini sevib qoladida u voy значни bizani mahsulotga qiziqishadi mana bunaqa qilaman mana buni beraman bizar zo'rmizku deb o'ylashni boshlashadi va o'zini o'zi aldab qo'yadi odamlarga наплевать mana shundan boshlash kerak odamga наплеватьda misol uchun o'zini g'am tashvishi tiqilib yotibdi hayotda sizlarni mahsulotinglardan tashqari shularni orasida lekin o'zbekistonda bitta fenomen bor har doim ko'rganimda hayron qolaman qanaqasiga bu bo'lishi mumkin deb marроjeniy borku anavi andijon muzqaymoqi yo'q andijon muzqaymoq emas anaqa konus kofe mokko ahamiyat berganiz kоnнуs anaqa розовый uпаковкаda bo'ladi ha kofe mokko серебристый упаковкаda bo'ladi ha tug'ilganimdan beri shu мороженый bor a anai o'zbekcha мороженыйlar bo'ldi tushundim briket o'sha morожеnыylar tushundim tug'ilganimdan beri o'sha mорojeniйlar bor tug'ilganimdan beri etiketkasini o'zgartirmagan hech nima qilmaa reklamasi ham hech qayerda yo'q hech qachon reklama qilmagan наружный reklama bo'lmagan hech qachon ham tirik haligacha ham hamma yoqda luboy magazinda bor и sotiladi bu man uchun masalan fenomen man uchun fenomen emas bu qanaqa tushuntirsa bo'ladi uni arzon mahsulotni sotish uchun ko'p aql kerak emas aslida Uh, misol uchun bir kirib olsangiz bozorga и narxingizni past ushlab o'zingiz turaversangizsi tuveadi uh -huh. kichkina raqobat kelib o'sha narxda yangi reklama bilan kirib kelmasa agar kimdir hozir bozor katta o'sha морожia hozir yangi o'yinchi o'shalardan misol uchun o'n foiz yoki yigirma foiz qimmatroq qo'yib turib brend yaratib kirsa ularni обyем сразу tortishni boshlaydi hmm. chunki ular source of biznes shu biznesni boqadigan anaqada rinok va ular hozir жертва как ulardan olib qo'ysa bo'ladi agar ular o'zini marketingini boshlamasa на практике ular kutadi har doim orion adashmasam brend bo'lishi mumkin endi burhi o'zbekiston hali baribir ham emerging markets deydi endi rivojlanayotgan bozorda hozir man sizga aytayotgan yangi o'yinchi kirib kelsa u qilsa bu qilsa desa buni nuanslari juda ko'p misol uchun морожено chiqaraman desa yangi o'yinchi kiraman desa avvalambor qanaqa problema bilan u duch keladi холодилник морозильник misol uchun orion deysizmi ularda misol uchun besh mingta yoki o'n mingta морозильникi bor har doim kompetitiv yoki конкурент преимущество nafaqat marketingda bo'lishi mumkin

katta investitsiya kerak katta kuch buni o'zgartirish qiyin mm -hmm. shuning uchun kонкурентный преимущество har qayerdan kelishi mumkin nafaqat uh, kommunikatsiyadan uh, bir xillarda kimdir biznes boshlaydida и xuddi odamla e, tuyuladigan a o'zbeklar yaxshi ko'radi choyxona ochishdi choyxonasi yurib ketdi u xitoy choyxonasi yurib ketdi deydi de. lekin uni qanaqadir конкурenтi преимуществоsi bo'ladi nafaqat mahsulotda bo'lishi mumkin даже network ham кокуeнтны преимуществa bo'lishi mumkin bizni tanish bilish deydiku o'zbeklarda bu ham конкурентный преимущество bo'lishi mumkin u har скрытый конкурентны преимущество siz ko'rmaysiz bu narsani misol uchun hozir морозилkadai siz bu narsaga ahamiyat bermaysiz ko'rmaysiz lekin buni kovlagandan keyin bu chiqib keladi ie deysiz bu biznes qilish qiyin ekanku deysiz aslida shunaqa joya raqobatdosh afzallikmi nima desak bo'ladi konkurentni преимущество konkurenтniy преимuhesствo o'zi marketing terminlarini atamalarini juda ham tarjima qilish qiyin haha ha, ha raqobatchilikda boshqadan ko'ra afzalik ustunlik ustunlik raqobatchilikda ustunlik raqobatchilikda ustunlik mana bu ma savolga еmа tarjima qildik mana bu savolga javob bergani ulgurmay qoldingiz xavf sezyapsizlarmi mana eadan chetlanib ketdik biza hozir uzoqqa ketib qoldik aytmoqchimanki bizani o'zbekiston bozori hali daje qozog'iston bozoriga уровeнda emasda marketingi ekspertizasi va industriyani rivojlangani bo'yicha to'g'ri tez yetib olishimiz mumkin lekin xavf judayam past judayam past deb o'ylayman hali chunki qiladigan ish juda judayam ko'p marketologlar ham yetmayapti korxonalar barma ishlashi o'sha ish o'sha o'sha eskicha ishlash ularni transformatsiya qilish kerak sifroвой anaqa dunyoga tayyorlash kerak keyin bu narsalar hammasi to'g'risida o'ylasa bo'ladi keyinude anaqa biza hali judayam orqadamizda marketingda emas boshqa oblasтlarda ularni hammasi rivojlangandan keyin u sekin bunga yetib kelishi mumkin yoki paralleln bo'lishi mumkin lekin bu bittasi ketib qolibdi mana bular qolib ketolmaydi unaqa bo'laolmaydi chunki ai ishlash uchun unga data kerak mana hozir korxona keladi finansist qog'ozda qilib o'tirgan bo'lsa отчетлаrni misol uchun грубо aman понятно qog'ozni hech kim qilmayapti excelda qilyapti deylik hech qayerqa bog'lanmagan да uni ukiritguninizcha ba'ziga ha ha to'g'ri bor shunaqa narsa дa judayam biza hali sifrovizatsiyada juda yam past pog'onalarda turibmizda biz u joylarni hali chiqib olsak bu ham yetib olgan bo'ladi o'shandan keyin boshlanadi sekin sekin a mana o'zbekistonga kirib kelib bo'lgan mayli ai emas o'zbekistonga kirib kelib bo'lgan marketologlarni qanaqadir zamonaviy instrumentlari bormi hozirgi paytda masalan hammanglar o zo'r narsa paydo bo'ldi deb ishlatayotgan narsanglar chunki masalan adashmasam ikki yil oldinmi eshitguvdim o'zbekistonda qanaqadir kompaniya mana o'zbekiston bilbord turadiku belbordni nechta odam ko'rdi qancha odam ko'rdi hisobl hisoblayolmaysizku chunki yonida turib odam hisoblab o'tirmaydiku так mana bu ko'rdi mana bu ko'rdi debhisoblayolmaydi bilishim bo'yicha qaysidir kompaniya shunaqa texnologiya kiritdiki mana shu belbordni yonida o'tib ketayotgan odamlarni telefonlarini uh -huh. ma'lumotini saqlab qoladida qanaqasigadir masalan nechta telefonlar o'tganini datasini olsa bo'ladiku uh -huh. va mana mana shu nechta telefon o'tganligini hisoblab olib nechta odam potensialni shu reklamani ko'rganligini hisoblash imkoniyati paydo bo'lganda shunga o'xshagan qanaqadir yangi texnologiyalar bormi hozir buni uh, agar wifi qilgan bo'lsa telefonda o'shayerda işte bimer qo'yiladi shunaqa telefonni сразу ipsini yechib oladi agar wi fi yo'q endi hozirchi hozir manimcha hozir man aytgan narsani aytyapsiz hozir hamma telefonlarda uchun wi fi keyin bu narsani yana biza wonder digital degan agentstva bilan gaplashuvdi ular digital sohasida ishlaydi ular ham bilain bilan qilishgan ekan bilainda endi data bor shu telefonlarni telefonlar abonement abonentlarni qancha bilbord ko'rganini shuni analitikasini qilib hisoblab chiqishgan ekan bu narsalar bor va lekin afsuski mana shu butun dunyoda bo'lgan progress data bo'yicha bizaga hali yetib kegani yo'q полный chunki biza ham qiziqyapmiz tezroq qachon mana shu narsa bo'larkan bu narsa bo'lishi uchun katta korxonalar shu data bilan ulashish kerak uh, yoki qanaqadir сторonniy kompaniyalar ochilishi kerak shu data bilan ishlay oladigan o'shani biza marketingga mm ham ishlata uh, olmaymiz пока ular uh o'zligi ishlatshyapti mana qanaqa o'zi uh, uh, texnologiyalar borki rivojlangan davlatlarda buni ishlatishyapti marketing sohasiga juda ham yordam beryapti lekin hali bizda yo'q qanaqa mana shu shunga o'xshagan -okay. zo'r texnologiyalar bor o'zizga masalan eng yoqadigani y avvalambor shu baza danniylar bilan ishlash misol uchun biz haligaham traditsionniy yo'l bilan ishlaymizda misol uchun qanaqadir kreativ qilyapmiz u kreativni biza borib тестировать qilamiz chet elda уже u kreativni qilishdan oldin odamlarni hozir uh, tadqiqot qiladigan bo'lsak biza yoki qanaqa bo'ladi onlayn tadqiqot bo'ladi yoki offlayn tadqiqot bo'ladi ular уже bazadan topi oladiki odamlarni xatti uh, harakatini hmm, tadqiqot ham qilib o'tirmaydi keyin borishi mumkin gipotezalarni тестировать qilish uchun yoki gipotezaga kirishdan oldin xatti harakat to'g'risida уже qanaqadir uh, ma'lumot bor shu narsa bizda yo'q misol uchun bu narsa bizada uh, kirib kelish uchun yana ham o'sha korxonalar katta korxonalar o'sha mobil operatorlar banklar keyin google там meta ular официальный ishlab turib biza официальной qanaqadir сторонний organizatsiyalarga shu datani обезличны albatta odamlarni ko'rsatib bo'lmaydi kimni datasi holda berish kerak shu narsa bizaga yetmayapti albatta biza o'zimizga qiziq uh, va yaqinda o'sha boshqa agentliklar bilan ham digital agentliklar bilan call qildik shu narsani qayerdan olsa bo'ladi desa ular ham hali uncha olding yurishmabdi bu tema bo'yicha mana googledan ventel degan kompaniya bor xullas u googledan mana shunaqa обезличенный ya'ni odamlarni ismisiz дanniylarni ma'lumotlarni sotib oladida har xil korxonalarga beradi davlat davlat organlariga ham beradi masalan bizanikilar ya'ni o'zbekistonlik agentstvalar xuddi mana shu ventldan ma'lumotlarni olsada u ventel ma'lumotlarni googledan oladi to'g'rimi a googleni bizada ham hamma ishlatadi hammani androidlarda telefonlarida baribir googleni hamma nastroykalari yoqiq ya'ni qayerda joylashgani qaysi saytlarni ko'rgani mana masalan yaqinda biza manashu hafta katta og'a haqida vipusk chiqaramiz nima to'g'risida katta og'a большой брат haligi bizani qanday nazorat qilishadi u erda odamlarga ko'rsatish uchun man o'zimni google akkauntim akkauntimga yig'ilgan barcha ma'lumotlarimni yuklab oldimda googledan там mm -hmm. bir necha gigabayt o'n to'rt gigabayt chiqdi mm -hmm. u yerda man masalan ikki uch yil oldin googleda nimani qidirganman mm -hmm. anav hey mm -hmm. masala, gerdi, google deb qanaqa zapros berganman hattoki masalan ba'zi odamlar agarda google fotoni ishlatsa mm -hmm. telefonni anchadan beri o'chirib yuborgan rasmlari ham chiqib keladida mm -hmm. hattoki masalan <messeren>, telefoningizda e, ijtimoiy tarmoqlarni ilovalari borku instagram mm -hmm. facebook kim bilandir yozishgan bo'lsangiz ilovada o'sha şey arxiv ichida ssilka bo'ladida mana shu mana shu kun mana shu ijtimoiy tarmoqqa kirgan mana bu odamlar yozishgan degan ssilka mm -hmm. bo'ladi bitta bossangiz kim bilan yozishganingiz chiqib keladi e, ya'ni man o'zbekistonda bo'lib turib mana shu ma'lumotlarim googleda bor google shu ma'lumotlarni ventalga masalan sotadi bo'lishi mumkin o'zbekistonni sotarmikan shunisi bor shu o'zbekistondagi agenсvolar sotib olaydimi ventaldan shu ma'lumotlarni o'zbekistonni man bilishimcha qonun bo'yicha hali google mea mumkin emas narsani bsotish buning uchun uh ular serverlarni qo'yish kerak buyerda ofitsialni ochish kerak mana shu dahmazalari bor lazzakat ham bilan gaplashganda ham mana shu temani aytgandilar endi ular sap tishlaganlarku shu tema to'g'risida gaplashguvdik undi dahmazzasi ko'p qiziq bo'larmidi bu google bilan metaga bu ish bilan shug'ullanish chunki bozorimiz ular uchun juda judayam kichkina hali haliyam bu texnologiyalar hozir biz uchun yopiq bo'lsada kirib kelgan texnologiyalardan oddiy misol uchun narsa mana bizda oldin biza ham televideniya katta o'zbekistonda shu reyting paydo bo'lgan misol televizionniy reyting oldin hmm. yo'q edi bu narsa misol uchun yo'g'a odamlar qaysi kanalni qancha ko'rayotganini ko'r olmaganmizmi oldin oldin yo'q ikki ming ikki ming o'n yetti yoki ikki ming o'n sakkizinchi yilgacha ko'ra olmaganmiz ikki ming o'n sakkizgacha ko'r olmaganmiz илли o'n yettimi o'sha yillarda короче o'sha yillarda o'sha ims ochildi va people peple bo'ldi ungacha minutlab olinardi misol uchun efir vaqt hali ham eski reklama beruvchilar nechi minut olaman bu gaplashadi aslida hozirgi kunda уже hammasi reyting o'tib ketgan endi ya man <laughs> anchadan beri bo'lgan deb o'ylagdim yo'q Bio... afsuski afsuski yo'q hozir <laughs> <Wow. laughs> o'zi kompaniyalar mahalliy kompaniyalar oldin podkastdan oldin aytib berguandim sizga ko'pchilik o'zim marketing nega kerakligini tushunishmasdi uh hozir -huh. ham hattoki hozir ham mana bizaga reklama berishadi har xil mijozlar bilan gaplashamiz ko'plar ularga mana shu reklama nega kerakligi ko'plar mana shu reklamani nega tabiiy holatda odamlarga yetkazish kerakligi mana bunaqa basharasi yetqizmasdan shunaqa narsalarni tushunishmaydida rahbarlar o'zi marketing ularga nima berishni ham qiymatini qadriyatini sezishmaydi ba'zilar ham oldin umuman hech kim sezmasdi hozir holat qanaqa masalan proporsiya bo'yicha hali juda yam ko'pmi shunaqa kompaniyalar marketingni qadriyatini sezmaydigan uh -huh. ancha so, katta o'zgarish bo'lgan hozir bozorda uh, ayniqsa oxirgi ikki uch yil uh, marketing eng manimchalik <t> востребованный professiya bo'lib qolgan hozir misol uchun telefon qiladi juda <Öz> yam ko'p biznes rahbarlari <t> biza marketolog qidiryapmiz va man sizga to'g'risini hali ham biznes rahbarlar buni тоcно tushunishyaptimi nima uchun ularga marketing kerakligi yoki yo'qligini lekin talab judayam katta Uh, endi biznes rahbarlarga tushunmaydigan rahbarlarga bitta narsani aytmoqchiman nima uchun o'zi marketing kerak uzoq muddatli foydani ko'tarish uchun mm -hmm. agar siz xohlasangiz sizni biznesingiz bir yil ikki yil emas o'n yil yigirma yil ishlasinda va sizni foydangiz faqat o'ssin agar shuni xohlasangiz siz marketinga investirovat qilishingiz kerak ha ko'p ba'zilar hozir hamma narsa bo'lsin deb xohlaydida masalan bitta reklama berdim bo'ldi сразу o'nta narsam sotilib ketsin deb ba'zilar xohlaydi biza ham tushuntirgan harakat qilamiz masalan ba'zi kompaniyalar bizga bitta reklama berib qo'yadida bo'ldi boshqa qaytib kelmaydi masalan youtubega produkti murakkab' masalan mahsuloti murakkab kompaniyani o'zi murakkabda uni masalan odamlarga singdirib odamlarni ishontirib mana mana shu kompaniyani mahsuloti yaxshi deb ularga tushuntirib berguningizcha masalan m o'nta vipusk o'tishi kerak o'nta o'nta video mobaynda odamlarga ko'rsatish kerak bu narsani ba'zi kompaniyalar o'ylaydiku ya bitta reklama beramiz bo'ldi effekt kutamiz deb o'ylashadi marketingdan mo'jiza kutish kerak emas misol uchun hozir bitta reklama beramiz u tushib ketadi savdo bu mo'jiza kutishda bo'lishi mumkin haligi ehtimollar nazariyasi to'g'risida gaplashdikku bunaqaham точно bitta tushib qolishi mumkin buni mumkin emas demayman bo'lib qolishi mumkin lekin judayam ehtimoli judayam past buni kimdir misol uchun manga reklama kerak deb kelsa o'sha odamga biza aytamizki sizga marketing avvalambor kerak chunki siz birinchi sizni biznes maqsadingiz nima biznes maqsadingiz qanday qilib marketing maqsadiga o'tadi so'ngra o'sha kommunikatsion ya'ni reklama maqsadiga qanday uni o'tkazamiz shuni jarayonlarni tushunmaganimizcha sizga reklama kerak emas deb o'ylaymiz biz chunki в итоге он разочарованный останется результат beradi mamnun bo'lmaydi rezulьtatdan natija yoqmaydi baribir e marketingga ham marketing <laughs> ha, -ha. A, üçün üçün anı, a, kaya, marketing anaqa ekanku deydi hammasi aldoqcha ekanku chunki boshidan to'g'ri ish qilinmagan boshidan to'g'ri ish qilish uchun biznes tushunib olish kerak yaxshi mana bizani yondashishimiz shunaqa marketing avvalambor mijoz kelsa biza uni biznesini minimum uni o'rni уровенida tushunishga harakat qilamiz прям moliya tarafdan savdo tarafdan har tarafdan biza uni biznesini tushunib olishimiz o'tirganda gaplashganda xuddi uni biznesini tushunadigan odam gaplashayotgandek shu darajagacha chiqib olishimiz kerak keyin o'shanda chiqib olganimizdan keyin endi bizani tajribamiz bor bir xil kategoriyalarda tezroq bo'ladi bir xil kategoriyalarda albatta vaqt yana ko'proq talab etadi o'sha narsa bo'lgandan keyin keyin biza marketing maqsadga o'tamiz markeing maqsadni belgilaganimizdan keyin albatta bu raqobatlardan kelib chiqadi bozor qanaqa o'zi shakllangan hozir sizni raqobatingiz kim sizni pozitsiyangiz qanaqa bozorda misol hmm. uchun siz um, hali aytdingizku mana в лоб reklama ko'p beradi deb misol uchun siz agar bozorni lideri bo'lsangiz лоб berishingiz shart emas vlob, vlob bersangiz ham bo'ladi bermasangiz ham bo'ladi farqi yo'q любойchasiga ishlaydi sizga chunki siz lidersiz eng muhimi berish kerak agar siz chelenjer bo'lsangiz misol uchun siz katta o'yinchi emassiz ikkinchimi yoki uchinchi o'yinchisiz siz ham kattadan yemoqchisiz ana u yerda haqiqatdan креативный подход kerak chunki bu o'zi лоб beryapti bunga ishlayapti siz ham hozir лоб beradigan bo'lsangiz уже o'xshamaydi bu narsa chunki bu yerda katta o'yinchi bor hali siz orion dedingizku o'sha olgan bozor ularni o'n besh mingta xоlodilnigi bor boshqa pluslar juda ko'pda distribyutorlar bilan kelishib olgan yani, sotuvchilar уже biladi что buni mahsulot qolib ketmaydi shuning uchun siz bu yerda ko'proq kreativga kreativ e, e, yondashish kerak hmm, hmm. mana esimga kelib qoldi shuni aytganingizda yaqinda partnyorim bilan gaplashayotgan paytimda ani milliy cola degan qanaqadir brend cola chiqdiku eshitmadim milliy milliymidi milli. mahalliymi milliymi yeah. ma? milliy cola milli kol degan cola chiqdi xullas o'zimizda zo'r ketyaptiku deb qoldida u nimani no asosida chiqqan mana kolani baykot qilishyapti o'shanga harom bo'lmagan cola o'zimizni kolamiz нормальный cola ichsa bo'ladi milliy kola deb chiqarishdi shu brendni masalan man, man uchun e? <laughs> masala, bu mani shaxsiy fikrim bo'yicha uzoq yashaydigan brend emas ba'zilar lekin shunga pul tikadi chiqaradi shu narsani и uzoq yashaydi deb o'ylashadi ya'ni buni yomon marketing deb hisoblasa bo'ladiku to'g'rimi shundoq haypda man o'ylama anaqa chiqarib olgan marketing deb chunki bu odamlarga unaqa zarar yetkazmayapti deb o'ylayman yomon marketing deb nima tushunaman man odamlarga haqiqatdan zarar yetkazsa Uh, bu korxonani faoliyati hmm. o'shanda yomon marketing marketing'i yomon ya'ni uh, o'zi uchun yomon demoqchiman bu yerda mana bunaqa narsada tadbirkorlar ko'pi agar haqiqiy tadbirkor bo'lsa uh, juda yam avanturist bo'ladi ular ayniqsa kichkina tadbirkorlar yoki o'rta tadbirkorlar ular imkoniyat qidiradi man katta mm -hmm. ana biznesmenlarni aytmayapman уже серьезный bo'lganda ular наоборот avanturadan qochadi riskdan kichkina va o'rta tadbirkor unga qiziqadi nimaga bizda uy quruvchilar ko'payib ketgan qarashsa bozor rivojlanyapti uh biza ham ikkita uchta og'ayni yig'ilamiz hozir uy quramiz pul tashlaymiz uy quramiz pul tashlaymiz mana bu yerda нормальный bor endi bu ham podxод такyda ko'cha bozor возможность ko'rgan qaysidir ishlab chiqaruvchi man kimligini bilmayman de возможность ko'rishgan qani mana shu возможностьga темщик urib ko'raylik deyishgan bu uh yerda cost of risk degan narsa -huh. bor misol uchun uh ularda уже butilkasi bor krishkasi bor balki kolani ichi konsentrati ham -huh. bordir o'ziga yarashada yangi etiketka zakaz qiladi chiqarib ko'radi yuradimi yo'qmi и yurmasa riskini mayli списать qilib yuboraman deydi qanaqadir и yurib ketgan bo'lsa agar значит пока shu narsa yuradi ular o'sha pulini qilib oladi keyin o'lib ketadi bunaqa misol turkiyada ham bo'lgan o'z paytida kola turka degan brand chiqqan u yerda ham kolani baykot qilishgan o'sha paytda bo'lgan bu ancha bo'lgan bu yigirma yil oldin bo'lgan u именно milliylikda qurilgan kola turka misol uchun и e, e, reklamada bitta amerika amerikalik aktyor ham chiqib bergan turk tilida gapirib ketadida o'sha amerika mm -hmm. aktyori turk bo'lib ketdi nima qilasan amerikanikini ichib turklarnikini ichgin o'zimiznkid mana shunaqa e, и o'z paytida manimchalik shu o'n foizgacha market share o'sha bozor ulushida chiqqan bu brend keyin yo'q bo'lib ketgan o'zi kola mani tajribam borda kola ishlashga an o'z paytimda ersi colani ham chiqargandim bozorga kola bozori juda qiyin bozor napitka bozor chunki coca coladek kuchli brend har bitta kategoriyada bor emas coca cola apple Nike, mana shunaqa brendlarda bu iconic, ikonicheskiy brend deb bularni bularga qarshi kurash juda ham qiyin juda ham qiyin chunki odamlarga singib ketgan narsa deb bu o'sha br brendni o'zi bu soha to'ppa to'g'ri bu sohani ushlayapti bu brend va o'z paytida marketingda shunaqa to'g'ri qadamlar qilingan u все уже hmm. agar juda yam jiddiy bo'lishi kerakda bu narsada yutqizib qo'yish uh -huh, uchun uh sizni не просто qo'lingizga hamma kartani berib qo'yishgan besh oltita kalodani kartasi qo'lingizdada кoзirной hammasi shuning uchun siz yutqizish qiyin yerda judaham o'ylaymanki belgilab o'tish kerak nega yomon marketing dedim va nega masalan ko'p yashamasa uh -huh. kerak dedim chunki baykotlar ko'p yashamaydi shuningh odamlarni esdan chiqib ketadi boykotlar to'g'ri lekin bor borib baribir misol uchun mana hozir rossiya bilan ukrainadagi urush boshlanganda esizdami hamma har bitta kanalni o'qib o'tirib o'qiyotgundi nima bo'lyapti hozirgi kunda ishxonamda kimdir nimadir o'qiyaptimi desam hama charchagan hozir mana palestina bu ham shunaqa долгосрочный конфликт bo'lib qolsa odamlarni haligi gap o'zini g'am tashvishi bor o'zini hayoti bor o'zini ro'zg'ori bor charchaydi bundan odam и boshqa narsa o'tib ketadi e, katta brendlar baribir odamni estida qoladi turgan bo'ladi baribir qaytib um, kelishadi ko'proq boykot nimaga bo'lyapti bilasizmi chunki uh, mana shu brendlar uh, izrail qo'llab quvvatlaydi va hmm. ba'zi brendlarni ba'zi brendlar o'sha yahudiylarni o'zini qo'lida manda insayderki insayderkiy informatsiya sizga baykot odamlar tarafidan emas baykot sotuvchilar tarafdan tushunyapsizi qaysidir katta distribyutor namozxon uni принципиальный pozitsiyasi optovikni sotmaslik kolani shunga hmm. sezyapti сразу bn misol uchun magazinga потребитель judayam kam kelib man buni baykot qilyapman unaqalar ham bor lekin u odamlar esdan chiqib ketadi и e, qolib ketadi mana bu katta sotuvchilar borku optoviy sotadi yoki magazinchi o'zi ular baykot qildi o'shani ta'siri bo'lgan lekin bu ham orqaga qarab ketadi vaqt o'tib savdo qilish kerak baribir конечно да да yoz keladi ha yoz keladi keladi qishdan keyin yoz keladi и sotish kerak bo'ladi baribir да д yangi yil keladi man <rondum> sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsam mana o'zbekistonda masalan kompaniyalarga marketing strategiya sxemalarni berayotganinglarda qanaqadir pattern bo'lsa kerak lekin yaqinda mana aloqa banki rebrending marosimiga borganimda manga bitta narsa juda yam yoqqan standart uslubda emas nostandart uslubda aloqa bank ambassadori sifatida shaxmatist grossmeyster nodirbek familiyalar esimdan chiqib qoldi abdusattoro Abdu nodirbek abdusattorov tanlashgan man uchun bu uh, nostandart uslub chunki ko'pincha ambassador sifatida uh, ahvati juda ham katta juda ham katta auditoriyaga tanilgan там selebritilarni там ashulachilarni tanlashadida ko'pincha uh, bunisi manga yoqqan shaxmatist tanlashgani shaxmatist uncha mashhur bo'lmasa ham juda judayam ko'p odam bilmasa ham va shaxmatga qiziqadigan odamlar ham unaqa katta bo'lmasa hamda shu so'ramoqchi edim fcb art group shaxmatistni taklif qilishganda o'sha agenstvani o'zi taklif qilganmi yoki bank xohlagan bank xohlaganban ha zo'r undan ham zo'r ekan demak sizni fikringiz bo'yicha mana mana shunaqa birinchidan nostandart uslub qanchalik samaradorlik bu bir va ikkinchidan shunga o'xshagan o'zbekistonda qanaqadir boshqacha nostandart keyslarni aytib bera olasizmi avvalambor man o'ylaymanki ambassadorni tanlayotganda brendni pozitsiyasi bo'lishi kerak o'zini misol uchun ko'p banklarda yoki boshqa korxonalarda brend pozitsionirovaniya yo'q biza aloqa bank o'z paytida brend pozitsioner yaratganmiz va ulardan tashqari yana agrobank albatta katta ish qilganmiz va o'sha pozitsiyadagi brend qiymatlariga to'g'ri kelishi kerak tanlanyotgan ambassador bizda aloqa bank bu novator haqiqatdan oldinga qaraydigan biza hozir transformatsiya qilyapmiz bu bank endi chunki bizda oldin hamma banklar davlat banki edi chastniy bank juda kam edi hozir bu davlat banklar ham endi prezident farmoni bo'lgan privatizatsiya qilinishi kerak va ungacha hozir juda yam katta ish olib borilyapti transformatsiya bo'yicha banki o'zgartirish va novatorskiy подход chunki it sektorini пodдержкa qiladi aloqa bank shu it parklarni ham qurgan va o'n besh o'sha kuni ham aytib berishdiku o'n beshtadan ortiq startaplarni investitsiya qilgan o'sha sello bo'ladimi yoki samokat bordi bori dyota ko'p proyektlar man o'zim bilmagan даже mana bu nima deydi didoks didoks hamma ishlatadi h didoksn ham aloqa banki startup ekan man o'zima o'shanda aha to'g'ri to'g'ri va shunda ambassador tanlayotganda bizga shuni aytishdiki ular mana shu nodirbek abdusattorov bo'lmoqchi emas nima deysizlar desa biza juda yam yoqdi bu fikr chunki нестандартный va yosh progressiv va potensiali bor butun dunyoda taniqli odam bo'lishiga va biza o'shanda aytdikki bo'ldi juda yam bizani filosofiyamizga bank filosofiyasiga to'g'ri kelyapti falsafasiga falsafasiga shunaqa to'g'irlab turavering o'zi odat manda mehmonlar kelishganda to'g'irlab turaman hammaga tushunarli bo'lishi uchun siz yaxshi gapirar ekansizda o'zbek tilida yo'q va shunaqa kompaniya yaratib berganmiz так taндар kompaniyalardan o'zimizni kompaniyadan gapiradigan bo'lsak yaxshi keysimiz bor mana oqtepa lavash uchun qildik oqtepa lavajh bizani yonimizga kelgandan keyin ular aytishdiki biza rebrending qildik rebrending qilganmiz biza endi reklama qilib beringlar deyishdi xuddi o'sha gapda biz oldikda rebrending qilibsizlar lekin brend pozitsiyanglar bormi desam mana mana dokumentni ko'ringlar deb berishdi bundoq qaradik бренд позиционирования mahsulotni atrofida qurilgan продуктовый функциональный pozitsиониrования qilib qo'yilganda hozirgi kunda tendensiyasi katta brendlar emotsiyaga ko'proq e'tibor berishadi va u ularni dokumentida umuman bizani ko'rib chiqdik и biza boshqa konkurentlar bilan ham ishlaganmiz bilamiz bu poзиtsioниrвание kuchli kuchli ustunlik yaratib berolmaydi brend uchun chunki lavash atrofida qurilgan chunki oq tepa lavash bizda eng zo'r lavash misol uchun lekin hammamiz bilamiz evasni ham lavashi bor va lavash deganda odamlarda har doim evas evet. keladi demak bu pozit o'zbekistonni makdonalds hmm, bu территория сама по себе очень уже qiyinda конкуреровать qilish shuning uchun biza yangi yondash topishga harakat qildik va biza shuni aytdik kelinglar biza tadqiqot qilaylik dedik sizlarni restoraninglarda tadqiqot qilamiz ikkita yo'nalishda bo'ladi sizlarni menejerlar bilan restoranni menejerlar bilan suhbatlashamiz bir ikkinchisi mijozlar bilan suhbatlashamiz nimaga kelishyapti qancha vaqt o'tkazishyapti nima taomlarni yaxshi ko'rishadi va bizaga полностью analitikasini ham berishdi ular biz savdo bo'yicha ko'rdik u sotilyapti qancha bu endi bu yerda nda man aytolmayman qancha nima sotilishini albatta lekin biza bitta narsani tushundikki o'zbekistonda fast foodga yondashish boshqacha ekan chet eldak emas ekan misol uchun macdonalds yoki burger kingdek emas odamlar hali ham bizda o'zbekistonda va toshkentda unaqa shoshilinch yo'q misol uchun fast food deganda быстры питание odam yugurib kelib olib qochish unaqa variant juda yam bo'lib turadi lekin ko'p emas ko'pincha <coupon> <coupon> odam ovqatlangani borishadi o'tirishgan borib o'tirishadi lekin xohlashadiki ovqatni tez kelishini ovqat zakaz qilib qo'ygandan keyin qirq minutd shuning uchun ular qirq minutda kelishini xohlashmaydi albatta shuning uchun oqtepa yoki evasga o'xshagan joylar tanlanadi chunki uh, borganingizdan keyin shundoq ovqatingizni tez o'n o'n besh minutda ololasiz bu bir lekin keyin bemalol o'tirib gaplashib suhbatlashib vaqt ketkazasiz mm -hmm. bu birinchi insaight ikkinchi insayht bu hozirgi kunda bizani mm, yoshlarimiz chunki oq lavasi eng katta целевой segmenti bu yoshlar bo'lib chiqdi chunki kelayotgan odamlarni yoshini ham ko'rdika biza ko'pincha yoshlar bor ekan u yoqqa va yoshlarni og'rig'ini tushunishga harakat qildik yoshlar nechigacha u yigirma to'rtgacha kattalar ham boradi man endi aytyapman asosiy o'ttiz besh foizi mana shular miqdor va bularni og'rig'ini tushunishga harakat qildik biza yoshlarni hozirgi kunda nima problemalari bor bu yoshlarni o'sha o'sha gaplar ta'lim misol uchun eng katta problemalardan biri institutda o'qiyman ertaga shu kasb bo'yicha ishlaymanmi yo'qmi nima uchun to'rt yil ketqazyapman vaqtimni kontrakt to'lanyapti nima uchun o'qiyapsan diplom uchun o'qiyapman otam aytganlar onam aytganlar ish qilib shu tema ish qilib eng katta temalardan biri shu ikkinchisi albatta ish topish qayerda ishlayman nima ish qilaman tez ko'tarilgisi keladi hamma yana ham o'sha ijtimoiy tarmoqlar odam ko'ryapti bittasi уже yuribdi moshinada Jantra de, de motivatsiya ha и odamda demotivatsiya paydo bo'ladi va u bilmaydi aslida bu odam qanaqa qilib bu moshina kelib qoldi yoki qayerda dam olyapti dubaydami сразу ko'rib man o'tiribman ofisda и o'zimni ham yonimga ishchilarim kelib shunaqa momentlar bo'lgan man че то depressiyadaman manda motivatsiya yo'q я выгорел qani выгорел м qilib bering kuydim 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 desa kuydim desakuyi ketdim kuyib ketdima man yaxshi chiqadi mana shunarsa kuyib ketdim ishda kuyib ketdim уже motivatsiya yo'q ko'tarilmayman uyoq buyoqa o'zi qancha ishlading uch oy yoshing nechida deydi o'n sakkiz o'n to'qqiz qanaqa qilib san kuyib ketishing mumkin hozir sani mani rahmatli adamni gaplari bor edi yeb to'ymaydigan ishlab charchamaydigan paytingda derdilar paxat qilishing kerak hozir misol uchunda va endi bu bizani shunaqa fikrimiz bizani mm -hmm, qarashimiz lekin psixologlar aytyaptiki haqiqatdan bu depressiya bor odamlarda mm -hmm, mm -hmm. bu yoshlar o'ziga o'zidan o'zi fantaziya qilib kelmayapti bu gap gapirmayapti buni bunga aybdor albatta ijtimoiy tarmoqlar chunki odamni ko'ryapti o'sha narsani o'ziga depressiya kirib qo'yadi bu juda taксичный anaqasi bor vlianyasi bor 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 va odam tushunmayaptiki tez bu hayotda juda yam kam narsalar bo'ladi mehnat qilish kerak vaqt ajratish kerak biror bir narsaga anavi o'n ming soat teoriyasi borku bir mm narsada -hmm. professional bo'lan desa o'n ming soat bag'ishlash shu ajrat shu narsaga и hmm. e, mana shu narsani atrofida brending qurishni boshladinglar va shu ikkita problemani demak oldik biz va uchinchi pроблема yoshlarda qanaqa ао to'ppa to'g'ri shu взаимоотношения qiz bilan bola yoki to'y va biz aytdikki demak bizani позиtsiионирование biror bir mahsulot konkret mahsulot emas balki biza nima berayotganimiz atrofida qurilishi kerak biza berayotgan narsa bu muhit chunki bu odam yosh yigit bo'ladimi qizmi shu depressiya holatidan qachon Ho chiqaoladi okay. bilasizmi qachon yeah o'zini do'stlari bilan ha ha hi ha qilib gaplashib o'tirganda to'g'ri agar siz bilan do'stim bo'lsangiz misol uchun ua hahi qilib prikol qilib o'tirsak gaplashib u narsalar to'g'risida o'ylamayman man o'zimizni gaplar bor bizda va biza aytdikki oqtepa lavash mazali gaplar joyi demak shu yerda san o'sha depressiyadan uzoqda prikol <kılıklı>, qilib gaplashib parallelni mazali taomlar yesang mm -hmm. bo'ladi degan filosofiyani olib kirdik mm -hmm. va buni qo'yib yuborsak bo'ladi reklamamiz keyin sizlarga yuboramiz mm -hmm. ichida agar qiziq bo'lsa podkastiizni ichida yoki ssilkasini qo'yib qo'yamiz va mani fikrim bo'yicha yaxshi reklama kompaniya oldik juda yam anavi instagramida anaqa борот вырезка boротdan вырезка u ham sizlarni ideyanglarmi haligi

shu mana masalan memlar orqali reklama yuritilyaptida ko'plarda chet elda masalan anavi tailandni kfcsigami qayqdir boshqa davlatlarni kfc mcdonalds stranichkalariga kirsanglar vообshe mem stranitsa bo'lib yotibdi mem sahifa bo'lib yotibdida umuman anavi bizani kfclarga o'xshagan qanaqadir mahsulotga qaratilgan reklama emasda mem faqat mem bo'lib yotibdi va tushunsa bo'ladi ya'ni odamlarni aytuvdik jalb qilish juda ham qiyin to'g'ri va memlar orqali jalb qilish juda yam yaxshi instrument uh -huh. e, shu payt savol paydo bo'lyapti demak shunaqa tendensiya bormi progressiya bo'yicha kompaniyalar sekin sekin hattoki jiddiy kompaniyalar ham o'zini reklamasini odamlarga o'tkazish uchun mana shunaqa mem jiddiy bo'lmagan qanaqadir uh, instrumentlarga o'tib ketishadimi Uh, man marketologga eng katta uh, yaxshi marketologa eng katta chaqiruv deydimi chellenjlardan biri bu o'zini qadriyatini saqlagan holda aktual bo'lish mm -hmm. demak brendni har doim qadriyatlari bo'lishi kerak o'zini dnksi tarixi bor mm -hmm. va ikkinchi qo'lda bu bo aktual bo'lish hozir aktual deganda de, в теме o'sha memlar bo'lishi mumkin va shu memlarni qilamizmi yoki mana shu prikol yoki shu haypni orqasidan ketamizmi deganda de bizani qadriyatga ke to'g'ri kelyaptimi de yo'qmi degan savolni birinchi o'rinda berish kerak marketolog aks holda uh, zarar keltirib qo'yishi mumkin biznesga bunaqa hollar uh, juda ko'p bo'lganku endi uh -huh, uh -huh. uh, uh, har bitta brendni yaxshi brendni o'zini uh, ton kommunikatsiyasi bor xarakteri bor misol uchun uh, серьезный odammi yoki рубаха uh, парень dedim o'zimizni yigitmi jaydar jaydari jaydari yoki shutnikmi yoki seksi bo'ymi mahomi ma. o'zini arxetipi bo'lishi kerakda shuni ham karl yung yaratgan buni keyin marketologlar ishlatib kelyapti hozirgi kungacha va sizni arxetipingizga misol uchun bu narsa to'g'ri kelmasa yoki siz topolmasangiz shunaqa buni memni ishlatishni что sizni arxetipingizga to'g'ri kelyapti qilmagan yaxshi mm -hmm. agar sizni arxetipingizga to'g'ri kelsa top olsangiz yo'lini kreativ orqali unda qilib ko'rsa bo'ladi agar zarar keltirmasa brandga mm -hmm. mm -hmm. albatta a mana uh, yana mana shu keys shu masalan mm -hmm. e oq oqtepa lavas evas bilan o'zini mana shunaqa mem orqali solishtirganku uh, har doim qiziqardim uh, katta kompaniyalar marketing orqali man bir birini -bir -bir padkol qiladi masalan <coughs> samsung tam apple pоdkol qilib turadi apple samsung <coughs> mercedes bmw shunaqada munosabat bir biriga qanaqa b o'zi qanaqa ton hisoblanadi bu bunaqa qilish to'g'rimi o'zi prikol qilib boshqa asosiy raqobatdoshni kamsitib haligi <coughs> <coughs> marketing strategiyaga qaytib kelyapmiz yana avvalambor aytish kerakki shunaqa bozorlar bor сравнительный reklama deydi buni otini u yerda bu, bu uh, qonun uh, imkoniyat beradi misol uchun amerikada o'zbekistonda hmm. mumkin emas man aytolaman mani uh, mahsulotim sani mahsulotinga qaraganda yaxshi deb kimnidir ustidan olmayman chunki bu ni сразу qonunga zid bo'lib qoladi hmm. uh, endi uh, ahamiyat bersangiz hali aytdimku bozor liderlari eng katta o'yinchilar hech qachon hech kimni подkol qilmaydi hmm. coca cola pepsini подкоl qilmaydi macdonalds burgerkinga podkol qilmaydi apple uh samsungga -huh. подкол qilmaydi nega chunki chellenjer kichkina o'yinchi ikkinchi o'rindagilar ikkinchi o'rindagilar shunaqa arxetip tanlaganki подкol qilib turib bulardan ajrash uchun biza bunaqa emasmiz bizar bunaqa emasmiz biz bunaqa emasmiz o'zi прикol orqali ko'rsatadida shu bu ham strategiya mm -hmm. lekin misol uchun coca cola hozir o'zidan o'zi pepsin podkol qiladigan bo'lsa bu o'zini tronidan tushib o'sha urovvenga tushib gaplashyapti deganida bu psixologiya nuqtai nazaridan ular buyerda ular haqqi yo'q bu yoqqa uh, tushib bu bilan gaplashib plibeylar bilan dyd bu o'zini qirolini ishini qilishi kerak bu o'sha yerda va mercedes benz ham shunaqa misol uchun bm w qilib turadi mercedes benz mercedes benz podkol qilmaydi o'zini tutadi a mana bunaqa endi bmwni gaplashib qoldik bmw ham kelib qoldi boshqa keys masalan adashmasam yoki mercedes yoki bmw litvin degan bloger bor ha yoqyubordi yoqi yuboruvdi bmwni bmwni yoqibyuborgan yo'q yoiorn adashmasam mersedesni yo'q yuborgan ha yo'q yoqibyuborgan ha mercedesni yo'q yuborgan Mercedes bir xilda o'ylaymanda shunaqa moliyaviy taraflama katta uh, marketing xодlar marketing qadamlar ular qanchalik o'zini oqlaydi mana bu podkast qachon chiqadi bir hafta keyingi hafta super bol kelyapti mm -hmm. amerikada futbol yaqinlashia ah h o'sha yerda reklama chiqadi hozirgi kunda o'ttiz sekund manmcha şey, yetti sakkiz million dollar joylashtirish да o'ttiz sekund reklamani katta investitsiya to'g'rimi hamda bu reklamani olish kerak hali unga ham bir ikki uch million olorladi lekin bu narsa oqlaydi o'zini chunki amerikani yarimi bu super bolni ko'radi yeah. va eng muhimi bu super bol ko'rayotganlarni yarmi faqat reklama uchun ko'rarekan o'shani kutib o'tirishadi reklamniy blok rostdan reklamni blok keyin обсуждения bor bu отдельный tema reklamni blok super boli ichidagi bu отдельный живущий tema brendlar bir yil tayyorlanadi bunga qo'yish uchun chunki u yerda shedevrlar bo'ladida oddiy reklama emasda tayinlangan alohida reklama qili siz sakkiz million dollar agar o'ttiz sekundga ketkazsangiz albatta siz bir narsa tayyorlaysizdabu что odamlarni e'tiborini jalb qilib qiziq bo'lish uchun demak agar litvina o'sha moshinasi yoqib yuborgan bo'lsa значит bu оправданный bu ham bir festivalganars kanskiy львыga o'xshagan narsa да отчасти endi kanskiy львы hozir juda yam ну как anaлогiya социальный экологический temalarni yechish uchun qaratilib qolgan bizнес решенияlarni ham hozir lekin oldingi yil o'zgarish bo'ldi oldingi yil eng qizig'i sotsial va ekologik temalarni oladigan sovrinlarni soni kamaydi biznes tarafga o'tyapti chunki agar biznes zadachalarni решать qilmasak bizla ertangi qizim bo'lmay qoladida bu festival manimcha shuning uchun bu tendensiya man bilmayman специально qilinganmi yo'qmi lekin oldingi yi shunaqa statistika bor что bu sovrinlarni aynan shunaqa kompaniyalarga eg deydi ularni hmm. soni tushdi hmm. <coughs> anaqani aytdingizku mana masalan o'sha super bow reklamasiga yetti sakkiz million sarflashadi keyin u o'zini oqlaydi uh -huh. har doim man masalan har doim emas agar to'g'ri qil olsa reklamasini qizuv bo'lsa ha man aytmoqchiman har doim o'ylanib qolamanda mana yetti sakkiz million masalan kompaniya sarfladida keyin qanaqadir отheт chiqaryatti statistika chiqaryapti bo'ldi mana shu reklama o'zini oqladi deyishadida u qanaqa hisoblanadi mana yetti sakkiz million reklamaga ishlatib qo'ydi qanaqa bilishadiki aynan mana shu reklamaga pul sarflangani va aynan mana shu reklamani foydasi ularga mana shu kattaroq foyda olib kelganligini qarang um, uh, bu yaxshi berdingiz bu savolni chunki ko'pincha bizada ham o'zbekistonda biznes egalarida shu tushuncha yo'q hali man reklama bersam savdam qanchaga o'sadi degan savoldan boshlashadi bu noto'g'ri savol juda judayam kam reklama напрямую o'sha super boll ichidagi deyarli to'qson to'qqiz foiz reklama savdoni oshirish uchun qaratilmagan bo'ladi right away hozir savdoni oshirish uchun долгосрочный perspektivada да bu brend qurish brend qurish uchun qaratilgan demak marketingda boshqa kpilar bor показателlar birinchi o'rinda узнаваемость sizni brendingizni taniqligi o'sdimi yo'qmi сразу замерить qilishadi ular ikkinchisi sizni qadriyatlar uh, aтtribuтlari bor misol uchun bu brend oila uh, a'zolari bilan uh, iste'mol qilish uchun yaratilgan va mehrli tuyg'ularni uyg'otadi misol uchun shu atributni yuqori qildimmi yo'qmi keyin nps bor net promoter score klas, shu brendni tavsiya qilasizmi boshqalarga yo'qmi bularni ham ular zamer qiladi сразу agar o'sha o'ssa значит kommunikatsiya ishladi shu kommunikatsiya yecha oladigan задачhalar borda istisnolar bo'ladi misol uchun uh, oldingi yilmi yoki undan oldingi yilmi qaysidir kriptovalyuta birjasi still the show degan gap bor ularni reklamasi birinchi o'ringa chiqdi super bo'ldi reklamani ko'rsangiz super oddiy qr kod esingizdami dvd playerlar bo'lardi dvd player yoqib bo'lganda zastavka u yoqdan bu yoqqa uchib yurardiku xuddi o'shanaqa algoritm bilan o'chirib qo'yishdi qr kodni o'n sekund ichidada odamlar skaner qilodi skaner qilgin dedi odamlar o'shani ko'rdi ha ha qildi chunki dvdni xuddi playerni unda undoq urilib devorga mundoq buyoqqa uchardiku xuddi o'shani retro nostalgiya qilib qo'yib qo'yishdida qr kod hozir ursang mana buncha foiz sanga skidka deyishdiqr endi <coughs> bu yerda конкретный impakt bor chunki qr qoladi odam kiradi o'n dollarmi o'n besh dollar сразу kripto oldimi man bilmayman nima bo'ldi сразу ularni server yotib qoldi shuncha <coughs> ko'p odam kirib anaqa qilishdi bunaqa reklamalar ham bo'lib turadi lekin aytyapman bu istisno to'qson foizi faqat imij building imiдj quramiz va atributlarimizni ko'tarishimiz kerak chunki bu kommunikatsiyani birinchi roli brendni tanitish eslatish o'zini qadriyatini berish yoki qanaqadir yangilik bo'lgan bo'lsa misol uchun новинка chiqib kelyapti oldin bilishmasdi endi bilishyapti mana bunaqa savol paydo bo'lishi mumkin masalan brendni odamlar tanisa ham bu qanaqa qilib savdoga yordam berishi mumkin deb odamlar so'rashi mumkinda man o'ylab qoldim o'zim bo'yicha o'zimni tajribamdan kelib chiqib mana bunaqa misol keltirsam to'g'ri bo'ladimi masalan man xitoyda yashagan paytimda u yerda juda yam mana magazinga kirsangiz juda yam ko'p ichimliklar bor xitoy brendlari uh, har xil xitoy brendlarida har xil ichimliklar bor lekin har kuni har xil narsani sinab ko'rishdan ko'ra man har doim kirardim tanigan narsamni olardim yoki qanaqadir man tanigan там coca cola yoki man tanigan там mountain dew faqat tanigan narsalarimni ichib yurardimda anu yangi narsani sinagani ko'nglimni tortmasdi negadir ko'pincha uh -huh. sinab ko'rishim uchun qanaqadir uh, anu boshqacha настроениyada bo'lishim kerak uh, hozir o'zbekistonda ham xolodilnikni oldiga kelsam har xil energetiklar turadi energetiklarni orasida faqat taniganimni olaman chunki qanaqadir taniganim uchun tamni bilaman va yangi narsani sinab ko'rgim kelmayapti shunaqa ishlaydimi bu sxema ham odamlar tanigan narsasini tanlaydi yangi narsani agarda ko'rmagan bo'lsa hech qachon u haqida bu brend haqida hech kim aytib bermagan bo'lsa uncha muncha sinab ko'rgisi kelmaydi bu haqida juda judayam yaxshi kitob bor думай долго решай быстро ha ə. daniel kaniman нобелевскиy premiya berishgan nima uchun chunki to'qson besh foiz odamlarni qarori avtopilotda bo'ladi odam keladi siz aytayotganingizdek avtomaticheskiy o'ylab o'tirmaydi biza bilamiz odamlarda har doim ikkita uchta repertuar produkt bo'ladi ikkita uchtadan tanlaysiz eng знаменитыйsini ko'pincha sizni выбоringiz o'shanga qolaveradi va besh foizgina sizni qarorlaringiz hayotda o'ylab turib qaror qilasiz серьезной o'ylabdi серьезной o'ylash uchun bizani mana bu yerda kara degan bor narsa o'sha решенияlarga javob beradi bu evolyutsiya bo'yicha bu narsa rivojlanish juda kech boshlangan bizda <sínt> эмоциональный мозг bor orqada <sínt> va, uh, ju u juda ham katta va prefrontalni kara kech rivojlanishni boshlagani uchun u charchab uh, qoladi tez misol uchun bu narsalani ahamiyat berganz odam bir narsani o'ylasa mana shu yerda o'tiradi chunki qonni shu yoqqa o'zi bilmagan holda chunki bu yerda joylashganda o'sha narsa biza qaror qiladigan narsamiz shu yerda lekin bu tez charchaydi и ko'p narsaga способный emas ko'p o'pber нагrузка вообще ko'tarmaydi va aynan shu uchun siz kassaga kelganingizda emotsional ishlaydi kassada sizni shokoladlar kutadi ah. konfetlar bilan a ah ular gulukoza ha odamni charchagandan keyin uylanganmisiz endi yaxshi uylanganlar biladi misol uchun ayoli bilan moga borsa super katta bo'ladi u bilan bila t borasiz to'y endi bo'ladi lekin tanishmaiasiz уже bilaman o'n minutdan keyin xuddi sizni urib tashlashganda shunaqa charchagan уже odam ikkita uchta magazinga kirgan nima uchun u chunki sizga supermarket emasda siz biladigan narsalaringiz siz kirasiz mana bu kuftada yaxshiaman mana bu ishim yaxshimi mana bu tuflia o'sha qizingiz mana buni qarab buni qaraydi все so, o'n besh minutdi xuddi sizni kimdir yog'och bilan urib tashlashganda zalga borib bunaqa charchamaydida odam ohе paket bilan bundoq kurtkasi qo'lida paket buyog'ida o'zini sudrayapti уже hech narsani соображать qilmayapti odam judam charchagan nima uchun уже прентальный корез уже uzr deb qo'lini ko'tarib olgan девакаa shimingizni yechib charchagansiz же bir necha marta уже tamom bo'lganda odam уже qaror qilishdan charchagan odam bundoq qaa ko' bir xil anaqalarda aytgancha мужской anaqai qilib qo'yishgan мужской уголок уголок o'sha o'shaya tashaydi yeradan o'tiradi ular choy poy ana qilda ham bo'ladi kosmeticheskiy magazinlarda ham kosmetika sotadigan magazinlarda ham o'sha ugol bo'ladi hamma erlar o'tiradi o'sha yerda hammasi o'tirgan o'tirganbo'ladi qachon bu tamom ekan deb demak bizani to'qson besh foiz qarorlarimiz avtopilot avtopilotda qaror qilish uchun biza o'sha narsani odamga tanitib olishimiz kerak yaxshi чтобы <shutubha> shundaq kirganda o'sha narsani olish kerak bo'ldi o'zi shunaqa ham bo'ladi shuning uchun taniqli brendlar uh, ko'proq sotiladi endi taniqli qilish uchun brendni uh, nima bilan tanitishni bilish kerak uni ham bir sakkizta kriteriyasi bor qaysidir hmm. kriteriyasi ushlanib qolsa odam tanib qoldi o'zgartirmang o'sha narsani доработка qiling deyiladi lekin kardinalni o'zgartirish kerak emas balki o'sha morojeniy chilar to'g'ri qilishayotgandir misol uchun etiket etiketkasi bir ikkita o'zgartirmayapti dedinizku chunki tanib qolingan etiketkasi o'zgarsa srazi savdo tushib ketishi mumkin misol uchun shunga kardinalni sinni o'zgartirish katta ham risk o mm -hmm. agar brend pozitsiyasini o'zgartirib haqiqatdan mijozlari misol uchun qanaqadir negativ bo'lgan bo'lsa agar yoki mijozni olmay qo'ydi shunaqa holatlarda kardinalni qanaqadir o'zgartirish mumkin fmcg mahsulotlariga a gar priложениaga emas misol uchun pриложение bo'lsa o'zgartiramiz mm -hmm, <shunak> yangi ikon ular ha bir uch martami o'zgartirib mm -hmm, mm -hmm. e yuborishdikuman ham bu uh, uh, mayda narsa lekin kanalimizni logotipini o'zgartirganimda oldin mm -hmm. tekst bilan texno deb yozilgan bo'lardi mm -hmm. ipadda chizgan logotipimizni logotipimizi professionalroq chiroyliroq qilmoqchi edik Uh, chaqmoqqa piksel ko'rinishda qilib qo'yganmizda и uh, to'qson foiz xeyt bo'lgan yo'q qaytaringlar ey mapni eski logotip zo'r edi qaytarish kerak deb o'shanda o'ylanib qolganman bekor qildingmi deb lekin vaqt o'tdi hammaga baribir hammaga baribir shunaqa <türk> uh, bo'ladi и yana bitta so'raydigan narsam mana mana shu yani shuo chunki sizni misol um, uchun hozir mijozlarni xatti harakatinidan kelib chiqadigan bo'lsak sizni kanalingiz uchun logotip uchun kelmayaptida odam sizni kanalingizga odamlar kontent uchun kelyapti va siz kontentingiz bilan odamlarni jalb qilib olasiz misol uchun magazinda polkada turgan mahsulot birinchi o'rinda ko'rinishi bilan jalb etadi etadidam ko'rib keladi u narsan farbor bilishim bo'yicha masalan red bull umuman agarda qanaqadir kollaboratsiya bo'lsa ham masalan bankasi kim nimadir qo'yib qo'yadigan bo'lsa ko'rinishini umuman ruxsat berishmas ekan o'zgartirgani absolyютно emas ekan vash mumkin emas mm -hmm. bu bizani klient mm -hmm. a, a mana bunaqa narsa bormi masalan o'zimda shaxsan brend marketingga ko'p pul ko'p harakat ishlatganini ko'rsam zo'r marketing strategiya zo'r reklama brending qilishganini ko'rsam aha demak marketingga ko'p pul ishlatishdimi demak mahsulotni o'zini sifatiga ham ko'p pul ishlatishgan harakat qilishgan sifati ham yaxshi bo'lishiga degan fikrda ushlab qolamanda o'zimni shu uh, šu, shuni ustida ham ishlashadimi marketologlar как instrument sifatida har doim ham yeah. marketing zo'r bo'lsa sifat ham shunaqa qoniqarli bo'ladimi yoki ko'pincha uchratish mumkinmi ma, marketing zo'r rivojlanib ketganda lekin mahsulot kakashka unaqa ham bo'ladi bunaqa ham bo'ladi lekin manga sizni fikringiz yoqdi chunki siz o'zi media sohasida marketing sohasida reklama sohasida ishlayotgan odamlarni nimaga tadqiqotga uh, jalb etishmaydi misol uchun siz tadqiqotdan o'tmoqchi bo'lsangiz siz qaysi sohada ishlaysiz mana bu все uzr bizga to'g'ri kelmaysiz любой tadqiqota chunki sizlarda bizada уже qanaqadir предвзятый отношение bor bu narsaga hozir siz fikr berdingiz bu haqiqatdan media yoki reklama marketing sohasida ishlaydigan odamni fikrlashda oddiy xalq unaqa o'ylamaydi oddiy xalq qanaqa o'ylaydiki reklama beryapti yoki mahsuloti yomon deb o'ylashi mumkin reklama beryapti qani tatib ko'ray deyishi mumkin har xil variantlar bo'lishi mumkinda lekin siz aytganingizdek добросовестный kompaniyalar bor o'zbek tilda tarjima qilsak bo'ladi da halol halol ishlaydigan korxona va haqiqatdan yaxshi mahsulot chiqarib qo'yib yaxshi reklama bersa chunki yomon mahsulotni reklama faqat bir marta sota oladi odam qaytib olmaydi bu narsa to'g'ri nima keragi bor pulni oto yana bitta so'ramoqchi bo'lgan narsam mana masalan qaysidir savdo markazlari yoki brendlar katta aksiyalar e'lon qilishadiku uh -huh. katta aksiyalarni e'lon qilishgandan keyin juda judayam narsalar arzon sotilishni boshlagandan keyin katta chegirmalar paydo bo'lgandan keyin odamlar tolpa bo'lib kelishadi urush janjal tiqilinch bo'lib ketadida eshiklarni sindirib tashlashadi talab tashlaydi narsalarni xullas negativni atmosfera paydo bo'ladida shu mana shunaqa katta aksiyalarni mana shunaqa brend qilgandan keyin bu ularga foydami mana shunaqa urush janjal bo'lib ketgandan keyin haligi gapimizga yana bir marta qaytamiz uzoq muddatli va kalta muddatli maqsadlar bor misol uchun nima uchun brendlar aksiya qiladi hozir misol do'konlar misolida gapiradigan bo'lsak bu elektronik mahsulotlar do'koni bo'ladimi yoki kiyim kechakmi ularda stok ya'ni skladida mahsulot ko'p sotilmagan o'shani aksiya qilib sotib yubormoqchi agar mahsuloti ko'p bo'lmasada misol uchun o'zi qolgan narsasi bir besh o'n foiz unaqa katta e'lon qilinmaydida chunki beradigan narsyangiz o'zi to'rtta beshta bo'lsa nima keragi bor reklamaga pul ketkazib agar sizni uh, skladingizda mahsulotingiz yetarli darajada deb ya, yangi mahsulot kelyapti buni sotib yuborish kerak o'shanda bu biznes maqsadni yechish uchun shunaqa aksiya e'lon qilinadi va ko'pincha shu aksiya agar to'g'ri qilingan bo'lsa ishlaydi sotilib ketadi hamma narsa bu biznes maqsadni yopish e, momenti endi qanaqa e, negativ moment bo'lishi mumkin e, va bunaqa ko'p bo'lgan haqiqatdan o'zbekiston bozorida bu, bu e, odamlarni e, qoniqmaganligi kimdir keladi ololmaydi sotsial tarmoqda negativ yozadi <imit> uh, rostdan ham urush janjal bo'lib ketishi mumkin bu ham negativ e tupurdim deradida oxiri bormayman i bilasiz sarafanova radio bor negativ odamlarni og'zidan og'izga tarqashi juda yam e, negatif, adamlan, uh, ağızuna, ağızge, tez bo'lib ketishi mumkin agar haqiqatdan bir yomon narsa bo'lib qolsa ketdi keyin bu yerda уже piar ishi bu iмиджi to'g'ilash uchun yana pul sarflanadi shuning uchun aksiya qilinayotganda albatta buni hisob kitob qilish kerak aksiya o'zi yomon narsa emas aksiya bu instrument butun dunyoda har bitta brend bu instrumentni ishlatib kelyapti albatta istisnolar bor luviton gucci katta brendlar hech qachon aksiya qilmaydi skidka qilmaydi qolaversa yo'q yuboradi mahsulotni qolib ketganini lekin bu laksheri premium lakshury kategoriyalarda istisnolar bo'ladi degan brendlar bor lekin oddiy holatda har bitta brend aksiya qiladi va bu нормальный instrument lekin buni to'g'ri hisob kitob qilib shu negativdan qochgan holda maksimal a, ravishda qochgan holda buni amalga oshirsa bo'ladi a mana negativga an teginsakda black friday degan narsa bor mm -hmm. ya'ni qaysidir juma kuni shunaqa katta chegirmalar e'lon qilinadi ahamiyat bergan bo'lsangiz black friday deb bizani mahalliy kompaniyalar o'zbekistondagi kompaniyalar aksiyalarni e'lon qilishganda negativ paydo bo'lgan nega jumani qora deyapsizlar uh -huh. nega aynan black deyapsizlar degan shunaqa fikr paydo bo'lgan gap paydo bo'lgan shunaqa uh -huh. paytlarda odamlarni eshitib black friday deyish kerak emasmi yoki shu black friday black friday bo'lgancha qovurish ham keyin o'zi ahamiyat bergan bo'lsangiz o'zingiz ham aytib qoldingiz shu uh, bu gap bu yerda juma haqida ketyaptiku ya'ni jumani mm -hmm. yomonlamanglar qora demanglar degan gap ketyaptiku mm -hmm. ya'ni diniy savol mm -hmm. uh, magazinlardan o'sha halol uh, degan identika halolni bildiradigan narsalarni mm -hmm. olib tashlagangi harakat qilishyapti hattoki eshitganmanki mish mish eshitganman restoranlarda hamma restoranlarni alkogol sotgani majburlashmoqchi mm ya'ni majburlashyaptimi shunaqa degan gapn eshitgan shunaqa mish mishlar bor qaranglar mm. um, endi black friday degan o'zi bu atama amerikadan kirib kelgan va misol uchun rossiyada черная пятница deb turib charchadib odam keyin белая пятница ham qilishdi m video bilan eldorado чернни пятница qilib keyingi hafta белый пятница qilib shunaqa qilib skidka qilib yotishibdi нормальный практика marketologni ishi bu to'g'ri adaptatsiya qilish mahsulotni albatta odamlarni endi man manuaqa narsada odamlarni ichidagi insighti agar biza global insight to'g'risida yoki vечniy qadriyatlar bor ular butun dunyoda bir xil har bitta odam qorni to'q bo'lishini xohlaydi baxtli bo'lishni xohlaydi oilam bo'lsin deydi de, rivojlaning deydi de. bu narsalar bor bu global insight siz amerikada bo'lasizmi afrikadami o'zbekistondami bu bir xil ishlaydigan narsa endi uh, arzon olaman qanaqadir foyda topaman degan narsa bor albatta skidka aksiya bo'lsa odam shunga boradi lekin adaptatsiya qilish kerak haqiqatdan bizda agar e, juma kungi biz bilamiz odamlar отnoшеniyasi e, boshqacharoq amerikaga qaraganda va o'ylaymanki buni qora e, juma emas va boshqacha nomlagan bilan ichidagi e, ma'no o'zgarmaydi baribir mm -hmm. o'sha skidka beradigan anaqa shunchaki bu ma'lumotni negativdan qochgan holda berish manimchalik ishlaydigan instrument to'g'ri qilishgaak mm -hmm. ya'ni qilish kerak black friday manimchalik yani, qilishgan namdan... hamku ha ucud... qilishgan ham mm -hmm. mm -hmm. o'sha samarqand darvoza gullagan paytlarda bo'lgan bu narsa o'shanda ularda ko'p reteylerlar feruzxondan so'rasangiz bo'ladi chunki u yerda ishlaganlar va ular birinchi shu narsani kiritishgan ular black fridaydan qochib boshqa nom berishgan o'zi black friday nega black deyiladi qori deyiladi hous bo'lganiga bitta politseyskiy oltmishinchi yil shunaqa black friday deb nomlab qo'ygan deb haus bo'lib ketadi haus urush janjal odamlar bir birini ko'rgansizku amerikada an televizor talashgan tepgan sudralib yuribdi bittasi tushunarli shohruh aka kelganingiz uchun rahmat podkastga juda yam o'ylaymanki mana hozir mana shu podkastn ko'rgan odamlar marketing haqida ancha muncha narsani tushunib qoladi agarda oxirigacha ko'rsa <coughs> uh, umid qilamanki kompaniyalarni ko'p ko'p rahbarlari rahbarlari ham bu podkastni eshitishadi ko'rishadi <coughs> <da, coughs> uh chunki ko'rishsa chunki ko'rishsa bu o'zlexga foyda bo'ladi <coughs> marketing nega <-i> kerakligi <coughs> nima vazifani bajarishligi hozir katta tushuncha berib qo'ydingiz degan fikrdaman rahmat sizga taklif uchun podkastga rivoj uh, kichkina bizadan hadyamiz bor rahmat oh. bu bo mana o'zbekistonda bittasini bering man Bittasin ko'rsataman bittasi sizda bo'lsin uh. mani manda hobbiym bo'lganda bir payt komiks chiqarish degan niyatim bo'lgan yoshligimdan komiks chizishni yaxshi ko'rardim o'zim va bu o'zbekistonda mustaqil o'zbekistonda birinchi chiqqan komiks wow. uh, afsuski faqat bitta soni chiqqan o'z paytida buni отдельный подkastda aytib beraman nima uchun faqat bitta son bo'lgan ikki ming o'n to'qqizinchi yilda chiqqan ekan hozir bu raritet desa bo'ladi полностtью o'zbekistonda ishlangan ssenariylari ham chizishlari ham hamma narsasi shu yerda bo'lgan shuning uchun shuni bittasini sizga bittasini quvonichbekka beramiz mana avtor идеи shahruh nizamuddinov neon varet ya'ni o'zbek tilida да, bu o'zbek tilida komiks qoyil va, va. kutmuvdim o'zbekcha komiks 2019 yilda chiqqan o'ylashim bo'yicha men buni ochib ichini, ya'ni syujetini o'zi qanaqa chizilganligini instagram kanalimda texnoplopda ko'rsatib beraman rahmat rahmat kattakon ramkaga qo'yib qo'yamiz haligi kolлекционный издание bo'lib qolib ketadi короче bu o'zbekistonda chiqqan birinchi komiksmi demak mustaqil o'zbekistonda chiqqan birinchi komiks desa bo'ladi lekin eng qizig'i sovet davlatida ham birinchi komiks o'zbekistonda chiqqan ekan sakson to'qqizinchi yil yoki to'qsoninchi yil adashmasam nega yurishmay qolgan bu komiksmi umi bu bu yerda bu долгая история aslida bu komiks chiqaramiz deb bu hobbi bo'lgan odam man o'zim qiziqqanman bu temaga va albatta ilhomlangan <laughs> holda amerika bozoriga qaragan holda yaponiya bozorida juda ham katta mangalar rivojlangan bizda afsuski bu yo'nalishda ishlaydigan odamlar juda yam kam ekan misol uchun любой художник ham komiks chizadigan odam художник bo'lib qolamas ekan bunga o'qish kerak ekan va buni tushunish kerak misol uchun mana shu komiksni biza bir yarim yil chizib chiqarganmiz bir yarim yil chunki ish juda ham qiyin ekan buni misol uchun siz mana bu yerda qahramon chizadigan odam bitta bo'yaydigan odam ikkinchisi keyin mana bu atrofida qora liniyalar bor ha buni line art deydi buni line art qiladigan odam bu uchinchi odam har bitta ishiga o'zini spetsialisti borda va misol uchun siz mana mana shu qahramonni chizdingizda xudo xo'rsatasin ertaga shumollab qoldingiz kasal bo'lib qoldingiz sizni sherigingiz bu qahramonni chizib ketaolmaydi bu художественный почерк degan narsa bo'lar ekan uni siz chizsangiz shunga o'xshataman deb chizsangiz ham baribir farqi sezilib qolar ekan и уже как будto boshqa bo'lib qoladi tushunyapsizmi shuning uchun chet elda ham bitta komiksi bitta xudojnik bitta kolorist bitta art qiladigan odam ishlaydi ekan и lekin chet elda misol uchun mana shunaqa komiksni bir oyda chiqarishadi o'tirishadi chunki avtomat bo'lib ketgan ular mm -hmm. izs bizda juda qiynaldikz chunki mm -hmm. biza rakurslar qidirdik raqskalar chizish qiyin bo'ldi o'chirildi chizildi juda ko'p vaqt ketdi mm -hmm. asr bo'lmasa moliyaviy taraflama qancha sarflangan bir o'ttiz mingga yaqin pul ketgan o'ttiz ming ketgan hmm. wow. <laughs> yani mana shuni chiqargan endi buni otini anaqa o'rislarda gap bor безумие и отвага degan shunaqa g'oya bo'lganda chunki odamlarga oylik to'lash kerak bo'lgan ular o'tirishgan ofisimiz bo'lgan chizishgan keyin buni pechat qilish kerak bo'lgan u sir bo'lmasa sizni shaxsiy investitsiyangiz bo'lganmi shaxsiy investitsiyangiz bo'lgan vau o'ttiz ming buni keyin как sotuvga berganmisizlar biza onlayn sotganmiz buni ikki ming 'n to'qqizinchi yildi rostini aytsa kорзинкаga ham kirmoqchi kazinka alisher akamglarga berganman judayam yoqqan a давай sotamiz deganlar joy ham ajratib berishmoqchi bo'lishgan lekin man o'zim tormoz berganman nima desangiz nimaga desangiz chunki buni ikkinchi sonini chiqarish uchun man yana bir yarim yil yani, bir yil hmm. kutolmasdim и e, в итоге birinchi sonni olgan odamlar ikkinchisi qan deb so'a biza уже turibmiz bu o'shanda biza o'n mingta nashr qilganmiz tez uh ketib qolardi дальнейший perspektivasi bo biznes plan qilinmaganda bu yerda anaqa qilingan oadi shunchaki entuziazmda uh qilingan narsa vau qilamiz mana bunaqa bo'ladi da bunaqa ekan deb qilingan gaplashganmiz rd jarayon ichida qozog'iston bilan gaplashganmiz rossiya bilan gaplashganmiz tushunganmiz ularda uh ham juda yam qiyin ekan bu narsa bor komiks u rivojlangan bozor bizaga qaraganda ancha ko'p lekin bu narsa juda ham -huh. qiyin uh ekan -huh. haqiqatdan shu talantlarni topish опытный bilan bo'lishi kerak buni chizadigan chunki senariysini yozib qo'yganmiz biza o'n ikkita вipuskka senariyst tayyor syujetный liniyalar bilan povороtlar bilan o'zini kulminatsiyalari bilan lekin buni hozir endi chiqarish e, uchun hozir e, ham manimcha chiqaramiz desak yana o'sha o'sha anaqa o'sha holat bo'ladi o'sha holat bo'ladi chunki bu narsa bilan hech kim shug'ullanmayapti buni o'qish kerak misol chet elda даже художественный уchиlisщеlarda shunaqa yo'nalish bor komiks chizadigan degan man manga man hozir juda yam ta'sirlandim nega chunki agar ko'rgan bo'lsangiz man kichkinaligimda komiks olib berisharedi uydagilarim sumda sumni kirishida o'sha kitoblar sotadigan jurnallar sotadigan pоl anaqa kiosk bo'lardi bor o'sha yerda shundoq teydi tom a jerri spaydermen har xil o'sha anii там miki mausi anaqa komikslari turardi o'shalarni olib berishardi mazza qilib o'qirdim kichkinaligimda nechi pul turishi bilmayman esimda yo'q kichkina bola edim lekin o'sha komiks manga o'sha kulьtura madaniyat sifatida singdirilib ketgan o'shanda va o'shanga xos ta'sirlanib ketdim keyin yetarsiz sizni o'zigizni taassurotingiz bo'ldi bo'ldi rahmat kattakon i rils ham qilaman texnoplov kutinglar shoh uh, aka kattakon rahmat juda judayam zo'r podkast bo'ldi uh, yana chaqiramiz kelasi degan umiddamiz albatta rahmat sizlarga ham